Namangan shahrida 11 noyabr 1988 yilda tug'ilgan Aliya Bektashova ism sharifi o'zgartirilgan. Onasining uyida ruhiyatda bo'lgan o'zgarish sababli yonida uxlab yotgan o'g'li 2017 yilda tug'ilgan Aslan Nikitin ism sharifi o'zgartirilgan yostiq bilan bo'g'ib o'ldirgan. Shuningdek, Aliya Bektashova shu yerda uxlab yotgan yana bir o'g'li 2012 yilda tug'ilgan Ramiz Nikitin ism sharifi o'zgartirilgan. Bo'yin qismiga qaychi bilan urib, so'ng o'zining bo'yniga qaychi bilan urib jarohat olgan. Natijada Aslan Nikitin voqea joyida o'lgan, Ramiz Nikitinning kasalxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi va 2597-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bu haqda 18 noyabr kuni Toshkent shahridagi Yoshlar ijod saroyida O'zbekiston Yoshlar ittifoqi Markaziy kengashi raisi Qahramon Quronboyev raisligida o'tgan video selektor yig'ilishida ma'lum qilingan. Yig'ilishda 15 noyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida o'tkazilgan video selektorda ko'tarilgan masalalar tahlil qilingan. Huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurash borasidagi kamchiliklar tumanlar negizida tanqidiy o'rganilgan. Bundan tashqari 1998 yilda tug'ilgan qiz o'z farzandini dunyoga keltirish bilan Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan bino hojatxonasiga qarovsiz tashlab ketgan. Bu haqda kun.uz nashriga ishonchli manba xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, asli Xorazm viloyatidan bo'lgan, ayni paytda Toshkentdagi Singapur menejmentlikni rivojlantirish instituti birinchi bosqich talabasi ushbu mudhish ishga qo'l urgan. Kun.uz muxbiri bilan suhbatlashgan manbaning ta'kidlashicha, yosh ona 2017-2018 yil o'quv mavsumida institutga o'qishga qabul qilingandi. Yangi chaqaloqning sog'lig'i yaxshi va uning parvarishi alohida nazoratga olingan. Toshkent viloyat prokuraturasida ishlaydigan xodim ushbu hodisa yuzasidan tergov ishlari boshlangani, haqiqatdan shunday voqea yuz berganini tasdiqladi. Kun.uz muxbiri ushbu masalaga oydinlik kiritadi.